Agar ajinlar faqat 70 yoshda chiqadi deb o'ylasangiz, adashyapsiz. Ko'p amerikalik ayollar terining osilishi va mayda Hozirgi paytda ko'pchilik juda shoshilib yuribdi. Telefoni qo'lidan tushib ketyapti. Mana ekrani ba'zi ishsha sinib qolyapti betida ishsha. Buni tuzatishga usta pustaga olib borib yurmang. Buni yechimi juda oddiy. Va ko'rishlar mumkin. Mana tish pastasini yaxshilab surtamiz. Ko'rishlar, umuman joy qolib ketmasin. Полный yaxshilab ekranga surtib chiqamiz. Surtib chiqqanimizdan keyin ustiga ozgina chang sodami, tuzmi sepamiz. Sepganimizdan keyin, mana ko'ryapsizlar, buni ham yaxshilab aralashtiramiz. Ko'ryapsizlar? Yaxshilab aralashtirganimizdan keyin bitta 2 minut, 3 minut, 4 minut turamizdan keyin yaxshilab betini artib yuboramiz. Birata lata-patadan artasizlar, mana ko'ryapsizlar. Telefon удар bo'lib turibdi mana. Holatiga bitta baho beramiz. Yaxshi, ko'rishlar mumkin. Galaxy A11. Iloji bo'lsa, ana shu telefon har doim sinib yuradigan do'stlarga videoni tarqatib qo'yamiz. Ular ham sinab, mana shunaqa tuzatib olsin. 100 ming, 200 ming sarflab yurmasin.